Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Mana yangi Sharxondili akamiz yasab bergan pechkalarimizni ustanovka qilib o'rnatdik. Xudo xolasa kotelxonamiz ham bitdi. Hammomimiz yonida bo'lgan, hammomda Ariston suv nasoslarini kotelxonamizga o'rnatganmiz. Kotelimizni yonishini sizlarga ko'rsatadigan bo'lsam. Hozirroq o'tin soldik. Xudo xolasa hammasi isib, suvlarimiz aylanib, butkul 74 gradusga chiqdi. Mana bu o'tgan videomizda ko'rsatgan hammomimiz. Xudo xolasa hammomlarimiz ham oddiy suv ishlab xizmat ko'rsatyapti. Egalari foydalanishni boshladi. Radiatorlarimiz mana qo'lni pastga kuydiradigan bo'lib isidi. Mana bu xona esa oshxona bo'lgan. Oshxonamizdan xudo xolasa isidi. Barcha xonalarimiz qishga tayyor. Xudo xolasa xonalar issiq. Suvimiz 70 gradusga chiqdi. Mana 75 ga ko'tarilibdi. Kotelimizni 80 gradusga qo'ygandik, mana 80 gradusga suv chiqdi xudo xolasa. Kotelimizni yonishini ko'ryapsizlar. Xo'sh, 90 ga qo'ydik, mana ko'tarilishini qaranglar, xudo xolasa ko'tarilib boshladi.